Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisasiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. O'zbekiston Superligasi 6-turdan o'rin olgan o'yinlar bo'lib o'tdi. Mazkur turda bir qator kutilgan va kutilmagan natijalar qayd etildi. Neftchi hamon peshqadam bo'lib turibdi. Quyida ortda qolgan 6-turdan so'ng turnir jadvalidagi holat bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Endi esa turga oid qiziqarli ma'lumotlarni taqdim etamiz. Ya'ni an'anamizga sodiq qolgan holda tur muxlislari statistikasi bilan tanishtiramiz. 6-turda stadionlarimizga jami 33079 tomoshabin tashrif buyurdi. Bu har bir bellashuvga o'rtacha 4726 tani tashkil qiladi. Eng ko'p muxlis Namanganda, Markaziy arenadagi Navbahor Andijon o'rtasidagi Vodiy derbisini 16250 tomoshabin stadiondan kuzatdi. Vodiydagi yana bir derbi Neftchi Turon uchrashuviga 5345 ishqiboz tashrif buyurdi. Turning markaziy bahsi Bunyodkor Nasab qarama qarshiligini 3203 ishqiboz arenadan tomosha qildi. Eng kam tomoshabin Toshkentda, Olimpikning Buxoro ustidan qozongan g'alabasini 286 kishi stadiondan kuzatdi xolos. Quyida Superliganing ushbu turga tashrif buyurgan muxlislar statistikasi bilan tanishing. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.